Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar. Mahmudjon kanalining qadrli oila a'zolari. Do'stlar, xudo xohlasa bugun yangi videoda sizlar bilan diydor ko'rish turganimdan juda ham xursandman. O'zbek xalqi borki, do'stlar, esimni taniganimdan beri faqat ikkita narsa uchun harakat qiladi. Birinchisi do'stlar, shunaqangi chiroyli uylar solib, ota-onasini, bola-chaqasini baxtini ko'rib faqat to'ylar qilishni niyat qiladi. Ikkinchisi do'stlar, mashina olishni. Mashinaning hozirgi kunda anchagina oson bo'lib qoldi, har xil yo'llarida oson bo'lib qoldi. Mashinani hamma ham olaveryapti. Lekin uy solish uchun puli bo'lib turib ham uy sola olmayotganlar qancha do'stlar va pul to'play olmayotganlar qancha. Xuddi shunaqa do'stlar, bugungi katta xonadonda, chiroyli xonadonda avvalambor ko'rib turgan vatandoshlarimizga do'stlar nasib qilsin deb bitta kommentariyaga duo qilib qo'yasizlar, bitta niyat qilib qo'yasizlar jigarlar. Allohga oson, shunday qilishga millionerga aylanib ketishlar mumkin. Beraman desa hech narsa emas, faqat harakatdan to'xtamashimiz kerak. Biz do'stlar hozir Andijon viloyati, Buloqboshi tumani Kulladamiz do'stlar. Bu yerda do'lanmikin shunaqa deb qo'yadi aka, menimcha bozor qidirishami do'lan. Xullas do'stlar, bitta akamizni xonadonidamiz. Bu akamiz ham o'zimiz obunachilardan ko'rib turgan bo'lsalar, uylar tayyor уже. Aka, gipki kamendan tashqi fasadga shunaqa ishlov bergan o'z ishining ustalari. Hozir yaxshilab joylasha olasizlar do'stlar. Sizlarga to'liq ma'lumot beramiz va sizlarga xuddi shunaqa gipki kamen xizmatini taklif qilib, akalarimiz nomerini qoldirib qo'yaman. Mahmudjon kanalidan oldim deydiganlar bo'lsa, chiroyli qilib narxlarini kelishtirib beraman demoqda do'stlar. Hamma narsa niyatga bog'liq. Videoni boshlashdan oldin bitta kommentariyaga niyat qilib qo'yamiz, like bosib qo'yamiz, kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Yana qanaqa savollar tug'ilsa, bemalol yozib qo'yamiz. Hozir biz xonadonning ichidamiz, ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar, xonadonimiz P shaklida qurilgan va tashqariga ham chiqamiz. Birato'la do'stlar. Yaxshilab joylashib olinglar. Xudo xolasa, niyat qilinglar, sizlarga ham bersin, sizlar qatorlarda menga ham bersin. Ustaka beravering. Kadrda uzmayman, hammasi do'stlar живой bo'lishi kerak. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz Mahmudjon. Usta, charchamayapsizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Allohga shukr. Xalq xizmatidan. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum Mahmudjon kanalining obunachilari. Bugungi obyektimiz Buloqboshida joylashgan, Kulla qishlog'ida. Ko'rib turganlardan eng zamonaviy, eng so'nggi fasad gipki kamen qilib berdik bu yerga. Usta, videoni boshlashdan oldin bitta savol bersam-da. Mana sizni balki boshqa blogerlar kanalda ko'rgan obunachilar bordir. Endi bizning kanalga birinchi marta chiqyapsiz. O'z haqingizda sal-pal ma'lumot bersangiz. Bu ish bilan necha yildan beri shug'ullanasiz? Qayerlisiz? To'g'ri bo'ldi. Boshladik. Aha. Men o'zim Andijon viloyati Paxtabod tumani Ozod qishlog'idanman. Shu kasbni boshlaganimga bu yil 4-yil. 4 yildan beri shu kasbni qilib kelyapmiz. Xo'p. Hamma narsada bilasizlar, tajriba eng muhim ahamiyatga ega. Mana ko'rib turasizlar, baho bera olasizlar videoda. Juda chiroyli chiqdi. Mix variantdan foydalanganmiz. Mana do'stlar. Xonadon sohibi o'zi Rossiyada turib bizga zakaz qildi. Mana ko'zlagandan ham chiroyli qilib bitirib berdik. Bizga eng qiziq yeri nima? Xonadon egasiga yoqsa, xo'p, zo'r chiqdi desa, shu gap bizga eng katta omad, yutuq. Xo'p. Ana endi usta, gipki kamenni ko'pchilik biladi, ma'lumotga ega. Endi yangi ko'rib, yangilik bo'layotganlar borda oramizda. To'g'ri. Bu mahsulot haqida, tarkibi haqida ham bitta ma'lumot berib qo'ysiz usta. Xo'p, gipki avvalambor ekalak toza mahsulot. Xo'p. Xo'p, hamma narsasi tabiiy. Tagida buni, asosi shisha tola bo'ladi. Shisha tola, akril, keyin mramorda qumi. Xo'p, mana Qashqadaryoda chiqadi. Bu Osiyoda yagona bu qumimiz. Osiyoda yagona. Osiyoda, O'rta Osiyoda yagona qum. Gap yo'q. Shunday qilingan tabiiy narsa, havo o'tkazadi. Devorga yuk bermaydi. Eng asosiysi o'zbeklar qo'rqadigan narsasi u devordan sho'r chiqishi. Xo'p, sho'r umuman bu bo'lganidan keyin chiqmaydi devordan. Mayda mikrotreshiniyalarni oldini oladi. Tushunarli. Ana do'stlar. Ranglari necha yil tursa o'zgarmaydi, tabiiy pigmentlar, ranglari ham. Mahsulotimizga kamida 10 yil kafolat beramiz. Xudo xolasa. Zakaz qilganlarimizga albatta dastavkasi, klesi, lak hammasi ichida. Mahmudjon kanalidan deb chiqsin, chiroyli bonuslar qilib beramiz. Gap yo'q aka. Ana do'stlar, ko'rib turganlaridek bemalol bu xudo xolasa bitta pashti, bitta bruschatka bilan kafelar qoldi xolos zinalar ustiga. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, tashqi fasad xudo xolasa zo'r bo'lib turibdi. Hammalarga nasib qilsin. Usta, hozir bu yerda necha kvadrat metr? Xo'sh, ushbu xonadonda ko'cha-yu ichki fasad bo'lib 300 kvadrat mavjud. Xo'p, materialimizning narxini 50 mingdan berdik. Xo'p. Ustalarimiz 40 mingdan qilib berdi. Ustalarimiz. Uy egasi devor bilan lesa bersa, devor tayyor bo'lsa, narx gipki kamenisi 50 ming, usta 40 mingni tashkil qiladi.
Tushunarli aka. Tayyor devor deganimiz qanaqa? Juda chiroyli qumsuvoq qilingan devor yoki kafelnikli tortilgan devorga biz tayyor devor deb aytamiz. Gap yo'q aka. Ana do'stlar, bemalol murojaat qilaverasizlar. Men ichki tomonlarini ham bitta ko'rsatib qo'yaman. Usta aka, endi o'zingizdan qolar gap yo'q. Biznikilar savolni ko'p beradi. Ushbu mahsulotimiz tashqi fasadga qo'yilgandan keyin quyosh nuriga, issiqlikka, yomg'ir tegsa yoki sovuqqa chidamliligi haqida ham bitta ma'lumot berib qo'yasiz. Chidamliligi behijolat. Ruscha aytganda живучий narsa bu. Aha. Ertalabdan kechgacha quyosh tushib turadimi? Yoki ertalabdan kechgacha yomg'ir yog'sa yomg'ir uradimi, qor uradimi, behijolat o'zini yo'qotmaydi. Xo'p. Bu yillar davomida o'zini oqladi. O'zimizning ishonchimiz komil bunga. Xo'p. Mana ko'rib turganingiz. 4 yil oldin qilgan obyektlarimiz hali hech narsa bo'lmay turibdi. Shundan biz xulosa qildik, xudo xolasa bu 40 yil, 50 yil ham turadi. Devorni suvoqqa ko'chib ketmasaki bu turaveradi. Garantiyasini qanaqa beryapsiz shunda? Garantiyasini kamida 10 yil. Kamida, eng kami do'stlar 10 yil berilmoqda. Bemalol mana murojaat qilaverasizlar. Aytilgan ko'rinish. Keyin men Telegramdan yozib qo'yaman. Telegramdan qilgan uyingizni boshqacha fasonlari bo'ladi-yu. Kачественный rasmlarni tashab qo'ysangiz, obunachilar videoni oxiriga chiroyli qilib qo'yib beraman. Yana ham ko'raverasizlar. Mana ko'rib turganlaridek, xudo xolasa uylarimiz mashni bo'lib tashqi fasadlari bitgan do'stlar. Yaqindan ham Mahmudjon ukam deganlarga mana ko'rsatib qo'yamiz yaqindan aka. Xudo xolasa behijolat. Chiroyli qilib kelishtirib ustalarimiz olib ketadi. Xo'p, yana bitta savol qarang usta aka. Keldingiz, dogovor qildik. 300 kvadratmi, 400 kvadratmi, 500 kvadratmi bo'ldi. Oldindan sizga zaklad avans sifatida berilishi kerakmi, pul shart emasmi? Albatta, materialni 50% pul zakolat hisobida olaman. Qolgan qismini mahsulotni dastlabki qilib olib kelganimda olaman. Ustalar kiradi, hozirgi kunda o'rtacha 15 kunda usta kirgizyapman. Ustalar o'zlari uyda egasidan o'ziga oladi. Men materialimga olaman bo'ldi. Tushunarli. Mana do'stlar. Lekin ustalarda ishonchlisini, tajribalisini, albatta kafolatlisini xudo xolasa topib berasiz. Albatta. O'zimizni 4-5 ta brigadamiz bor. Xo'p. Ular ham o'zim tengi 4 yildan shu kasb ichida yurganlar. Tajribali, ustalar ham tajribali, hammamiz xudo xolasa 4 yillik tajribaga egamiz. Hammamiz do'stlar, xudo xolasa 4 yillik tajribaga egamiz demoqda usta. Bemalol murojaat qilasizlar akalarim. Aytilgan rang, aytilgan ko'rinishlar bor. Mana Sokol tomonlarini ham ko'rasiz. Ko'cha tomonni ham bitta ko'rsatamiz endi usta. Albatta ko'ramiz. Keyin karcher urib, suv sepib, yuvsa bo'ladimi buni? Usta, Albatta. Shoda ma'lumot bering. Endi qishloq joyda chang ko'p, bilamiz hammamiz. Necha yil turdi deylik, 1 yilmi, 2 yilmi uchun chang urinib ketdi devorga. Xo'p. Bitta karcherda yuvadi. Yuvgandan keyin qurisa bitta lakini berib qo'yadi, yana yangi aylanib qolaveradi xudo xolasa. Gap yo'q. Do'stlar, bemalol murojaat qilasizlar. Nomerlarni qoldirib qo'yaman. Telefon qilinglar, aloqaga chiqinglar. Ustakamiz o'zlari aytilgandek chiroyli qilib narxlarda kelishtirib beradi. Xizmatimizni so'rashyapti. Andijon, Namangan, Farg'ona, Vodiy bo'yi xizmat qilaverasiz. Xo'p, ustasi bilan vodiy bo'ylab behijolat xizmatimiz. Materialni o'zini vodiyda yog'iga o'zini beramiz. Dastavka qilib jo'nataverasiz. Dastavka qilib jo'natib Tushunarli. Unda ham o'sha 50% berish kerakmi dastavkadan oldin? Albatta. Zakolat olamiz, keyin biz zakasi oldik deb o'chirtga qo'yamiz. Tushunarli. Mana hozirgina ko'rib turibsizlar. Hozir mana joy ustaka necha kun do'stlar bitirib ketdi shu joyda, shu uyda. Xo'p, bu yerda ustalarimiz 1 hafta ishlashdi. 1 haftada bitirib, uyda egasini duosini olib chiqib ketishdi. 1 haftada bitirib do'stlar chiroyli qilib chiqib ketishibdi. Gap bo'lishi mumkin emas ekan. Bemalol murojaat qilasizlar do'stlar. Kanalga obuna bo'linglar. Kommentariyada yana qanaqa savollar bo'lsa, akalar bemalol berishlar mumkin. Mana. Bo'laveradi. Xo'p, ustaga keyin yana bitta savol bor-da. Ko'pchilik baribir so'raydi. Bu faqat tashqi fasad uchunmi deb. Kimdir masalan patologiya gipsokarton qotirib turib ustdan qilsa bo'ladimi deb. Shu haqida men ma'lumot berib qo'ying. Juda o'rinli savol bo'ldi. Bu narsa joy tanlamaydi. Hammomlar ichiga ham qilyapmiz. Hammomlar ichiga ham qilyapsiz. Bu narsa suvni o'ziga olmaydi, ichkariga suvni o'tkazmaydi. Patologga ham bo'laveradi. Manaqa bu ayvonda turgan tumaloq ustunlarga ham bo'laveradi. Ustunlarga ham bo'ladi. Albatta, o'rab yaxshirib qo'ysa bo'laveradi. Egiluvchan bo'lgani uchun bu ketaveradi, har xil figuraga tushaveradi. Tushunarli. Akalar, bemalol murojaat qilasizlar.
Menimcha ma'lumotlar yetarlicha bo'ldi. Usta aka, agar sizda ham yana ham ko'proq ma'lumot bo'lsa, obunachilarga berib qo'ying yoki nomerlarni qoldiraman, bemalol telefon qilishaveradi. Albatta, bemalol telefon qilishaversin. Shu ekrandagi telefon raqamlarida WhatsApp, Telegramlar hammasi bor. Kimdir musofirdan aloqaga chiqyapti, kimdir o'zimizdan behijolat 7/24 usulda qabul qilaveramiz fikrlarni, dastavni, zakazlarni bemalol. Shaklidan, gulidan qat'iy nazar narxlarimiz bir xil. So'kilga, devorga bu ham bir xil. Behijolat. Xudo xolasa, kimgadir gipkami kerak bo'lsa, bizga bir 15 kun oldin buyurtma berish kerak. Tushunarli. Mana do'stlar, yana bitta narsa, akamiz o'zlari ishlab chiqaradi. Oramizda ustakalar ham bo'lishi mumkin. Bemalol masalan borgan joylarga o'zingizlar ish haqqini dogovor qilib olib, ustakaga aloqaga chiqsanglar, chiroyli qilib, aka. Albatta. Ustalar bilan hamkorlikda ham ishlayverasiz. Albatta. Boshqa viloyatlarda mana usta bera olmayapmiz. Nimaga bera olmayapmiz? Usta o'zimizni viloyatdan, o'zimizni rayondan oshmayapti kerak bo'lsa. Chunki boshqa viloyatda ustalar bo'lsa hamkorlikka chorlaymiz. Xo'p. Men aloqaga chiqsa, o'rgatib qo'yamiz, qanaqa devor tayyorlaydi, qanaqa yopishtiradi. Xudo xolasa kelajagi bor kasb. Gap yo'q. Bemalol murojaat qilasizlar, do'stlar. Telefon qilinglar, nomerlarni qoldirib qo'yganman. Siz bora shu nomerda? Bor, albatta bor. Nomerlar qoldiramiz. Ustaga xudo xolasa Mahmudjon kanalidan desa, chiroyli qilib narxlarni kelishtirib berasiz. Mahmudjon promokodini ishlatsin. Xudo xolasa qabul qilamiz. Mahmudjon kanalidan qildim deb murojaat qilsanglar do'stlar, sezilarli darajada chegirmalari bor. Ustakalar hamkorlikka chorlaymiz deganlar. Videoga albatta like bosib qo'yish esdan chiqmasin, chunki xalq uchun manfaatli, foydali video. Birovni kavlamayapmiz, orqasidan gapirmayapmiz, shou biznesga aralashmayapmiz, faqat xalq uchun bo'lsa. Qo'lida pul bo'lib turib, tashqi fasadga nima qilsam ekan deydiganlarga mana akalar, yangilik sizlarga. Bemalol kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Ustaga sizga ham katta rahmat. Xush kelibsiz, bor bo'ling. O'zlaringizni qilinglar, yaxshi kunda xizmatinglarda mana akalar. Sog' bo'linglar.